Nega kelding? Nega kelding deyapman senga? Aka, men Qo'y bola. To'xta. Nima qilyapsan? Qoching. Menga bunday singil kerak emas. O'zingni bos. O'zing bos. Aralashmang. Singilni boridan yo'g'i yaxshi. Singilni boridan yo'g'i yaxshi. Behayo. Qanday qilib kelding bu yerga? O'chir ovozingni. Behayo. Uyatsiz. Bola, to'xta. Meni eshitgan bola. Bu yerda qolmaydi. Bu yerda qolmaydi. Uni yashashga haqqi yo'q. Uyalmasdan uyga kirib kelganini qarang. Men bu masalani yechimini bilaman, bola. Yechim. Qanaqa yechim, oyi? Abbos kelyapti. Uylari bor, ko'rkini bor, o'zlari yeysin. O'chir ovozingni dedim. O'chir ovozingni, uyatsiz. Bo'ldi, o'g'lim. Bola, bo'l, jon bola. O'zingni bos, kel. Buni menga ber, qo'lingdagini ber. Tashlang mashina. Bir aylanib kel. Oyi. Bu qiz uyda qolish kerak emas. Hoziroq yo'qoting uni. Ketadi, ketadi. Sen aylanib kel, ketadi bola, ketadi.